Ustoz, Moskvada taksilik qilaman. Yangi yil kuni ishlayversam bo'ladimi? Shu kuni taksimga mast odamlar ko'p chiqadi. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bu narsada o'zi asli ixtilofli masalalar. Agar sizning ishingiz taksichilik bo'layotgan bo'lsa, qilaversangiz zarari yo'q. U mast bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham sizga pulini bersa, masalan, bu narsa o'zi aslida bu Moskvalardagi joylarda o'zi boshqa kunlari ham o'zi mast odam ko'p bo'lsa kerak, ayniqsa kechqurunlari ishlasa aksari mas odam minadi deydi, eshitgan odamlarimiz shunaqa deyishadi. Shuning uchun bu narsada yo'q, bu mas odamni toshimagin desa, ko'p narsalar insonga o'sha eshigiga olib keladi. Masalan, mana shu rus yurtidagi odamlarni taksichilik qilishligi mumkin emas degan gap chiqadi. Chunki aksar holatda maslar minadi, tush deyish kerak, hammasini yo'qotish kerak. Mana shu narsalar, ya'ni bizga rizq eshiklarini yopilishlikka olib keladi. Dinda harajga olib keladi bu narsa. Ya'ni faqatgina u o'lmaydi, odam taksichilik qilmasa boshqa ish qilsin deydigan bo'lsak, boshqa narsalarda ham xuddi shunaqa, bitta go'sht sotuvchi odam ham bitta mas odam keladi, go'sht ber deb, yo'q men mas odamga go'sht sotmayman deyish kerak. U mas bo'lgan bilan siz bilan to'g'ri muomala qilsa, pulini olib qolib, berib yuboringda go'sht sotasizmi, taksi bo'lsangiz olib borib qo'yib pulini oling, qassob bo'lsangiz uni pulini olib turib xizmatini qiling, bu degan aroq ichganga yordam berdi degani emas bu. Osiy odamga yordam bermaslik kerak degan, agar qoidani aytsak, bu kofirga umuman muomala qilmasligingiz kerak bo'ladi, chunki kufr o'zi aslida arog'ichdan ham ko'ra kattaroq masiyat bu. Unda umuman mana kofir odam Allohga kofir bo'lib yuribdimi, tamom, unga yaxshilik qilmagan, umuman uni ishini qilib, siz yaxshilik qilganingiz yo'q, uni pulini olyapsiz, xizmatingiz qilib o'zingizni bola chaqangizga pul topish uchun harakat qilyapsiz. U mas bo'ladimi, u kofir bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, siz bilan to'g'ri muomala qilsa bo'ldi, nima farqi bor uni? Shuning uchun bu narsalarda ko'p ham chuqur ketilmaydi. Ammo o'zingiz taqvo uchun, masalan, shu kuni gala fohishalar chiqib oladi, boshqa bo'ladi, boshimni og'ritadi deb, o'sha kuni taqvo uchun agar chiqmayman desangiz, bu yaxshi ish, o'zingizni ishingiz bu. Ammo bu narsani yo'q, bunday qilma, harom bo'ladi, mas odamni toshima deb aytish qiyin masalalar. Vallohu alam.